Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida Lacetti rusumli avtomobil yuk mashinasi bilan to'qnashib ketgan. Afsuski, ushbu to'qnashuv 2 nafar insonning o'limi bilan yakun topdi. Rul chambaragini tutgan har bir haydovchi ko'zlangan manzil tomon yo'l oladi. Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida belgilangan manzil tomon ketayotgan Lacetti rusumli avtomobil haydovchisining qarshisida kutilmaganda yuk mashinasi paydo bo'ldi. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, man rusumli avtomobil haydovchisi yo'lning belgilangan qismidan qayrilib, asosiy yo'lda kelayotgan Lacetti avtomobiliga yo'l bermasdan, uning yo'liga chiqib yuborgan. Buning oqibatida ko'rib turganingizdek, ayanchli avtohalokat yuz bergan. Yo'l transport hodisasi sodir etilgan zahoti Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga hodisa haqida xabar berildi. Zudlik bilan voqea joyiga yetib kelgan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mutasaddilari sodir etilgan avtohalokatda qurbonlar bor yoki yo'q shu haqida dastlabki ma'lumotlarni berdilar. Oltiariq tumani hududidan o'tgan Warrior Prison 2 Farg'ona halqasi avtomobil yo'lining 247 km/soatda harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli avtomobil qayrilishni amalga oshirayotgan man rusumli avtomobil bilan to'qnashuv sodir etgan. Natijada Lacetti rusumli avtomobil haydovchisi hamda uni yonida bo'lgan yo'lovchisi voqea joyida vafot etgan. Transport vositasida belgilangan manzilga sog'-omon yetib olishning eng to'g'ri yo'li belgilab qo'yilgan yo'l harakati qoidalariga to'liq amal qilishdir. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.